Aksar o'zbekistonliklar birinchi maydan boshlab ko'chaga chiqish, mashina haydash yoki boshqa viloyatga borishdan ikkilanmoqdalar. Hammada bir savol: karantin tugadimi yoki hali ham unga amal qilish shartmi? O'zbekistonda karantin cheklovlari 10 mayga qadar amalda bo'lishi belgilangan edi. Ammo Respublika maxsus komissiyasi 11 maydan boshlab karantin cheklovlari xavf darajasiga qarab toifaga ajratilgan shahar va tumanlar darajasida alohida amalda bo'lishini ma'lum qildi. Ijtimoiy tarmoqda odamlar ushbu yangi tartibni u qadar tushuna olmagani haqida yozmoqda. Xo'sh, 11 maydan boshlab o'zbekistonliklar karantin talablariga qay tartibda amal qilishi lozim? Oldinroq mamlakat koronavirus xavfi darajasiga qarab rangli hududlarga ajratib chiqilgan edi. Hududlarni toifalash quyidagi mezonlarga asosan amalga oshiriladi. Demak, agar kasallik umuman qayd etilmayotgan bo'lsa va shu paytgacha qayd etilgan kasallikka chalinganlar to'liq davolab chiqarib yuborilgan bo'lsa, bu hudud yashil hudud deb hisoblanadi. Agar kasallik 14 kun davomida qayd etilmayotgan bo'lsa, biroq shifoxonalarda hali davolanayotgan bemorlar bor bo'ladigan bo'lsa, bu sariq hudud. Agar kasallik aniqlanib turgan bo'lsa va shifoxonada bemorlar ham bor bo'ladigan bo'lsa, bu qizil hudud. Avvaliga viloyatlar 11 maydan boshlab esa virusning tarqalishi va bemorlarning sog'ayishi dinamikasiga qarab viloyatlar ichidagi shahar va tumanlar ham alohida rangli hududlarga ajratilishi xabar qilingan. Ushbu suratlarda siz yashayotgan shahar yoki tuman 9 may holatiga ko'ra qaysi rangli toifaga kirishini ko'rishingiz mumkin. Maxsus komissiyaning qaroriga ko'ra, ma'lum hududda kasallanish holati aniqlansa yoki aksincha 14 kun mobaynida aniqlanmasa, uning rangli toifasi o'zi joylashgan viloyatdagi boshqa hududlarning toifasidan qat'iy nazar o'zgartirilishi mumkin. Aytaylik, siz yashaydigan tuman sariq rangli hudud etib belgilangan. Unga qo'shni bo'lgan tuman ham ayni toifada, ya'ni har ikkala hududda o'tgan 14 kun ichida koronavirusga chalingan bemor aniqlanmagan, ammo kasallikdan davolanayotganlar hali bor. Agar shu qo'shni tumanda koronavirus yuqtirgan yangi bemor aniqlansa, u qizil hududga aylantiriladi, karantin cheklovlari kuchaytiriladi. Sizning tumaningiz esa sariq hududligicha qolib, karantin talablari o'zgarmaydi. Demak, 11 maydan har bir hududiy birlik uchun mustaqil bo'lgan karantin talablari joriy etilmoqda. Endi savol tug'iladi: rangli hududlardagi karantin talablari bir-biridan nimasi bilan farq qiladi? Xavf darajasi yuqori qizil hududlarda karantin talablari o'tgan vaqt davomida butun mamlakat bo'ylab amalda bo'lgan shaklda to'liq joriy etiladi. Ya'ni harakatlanish yuqori darajada cheklanadi, mashina haydashga kunning ma'lum vaqtlaridagina ruxsat beriladi. Sariq va yashil hududlarda esa savdo majmualari, taksilar va sartaroshxonalar ijtimoiy masofa va sanitariya talablariga rioya qilgan holda ishlashi mumkin. Bir vaqtning o'zida 2 metrli ijtimoiy masofani saqlash, ko'chada niqobda yurish, kafe restoranlar faoliyatiga yo'l qo'ymaslik, jamoat transporti harakatiga ruxsat bermaslik, supermarket va bozorlarga kirishda odamlar tana haroratini o'lchash, shaxsiy avtomobillarni kunning faqat belgilangan vaqtlarida minish kabi umumiy talablar barcha rangli hududlarda noma'lum muddatga amalda bo'ladi. Ichki ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, viloyatlar va shaharlar aro qatnovlar cheklanganicha qoladi. Biroq doimiy ro'yxatdan o'tgan holda hududda mehnat faoliyatini olib borayotgan xodimlar va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini tashiyotgan dehqon hamda fermerlar hududlar aro harakatlanishi mumkin. Ammo blogerlar va ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari qatnovlar cheklangan bo'lsa, nega odamlar viloyatlar bo'ylab bemalol harakatlanib yurganini savol ostiga olgan. Ayni damda esa davlat bosh sanitariya inspektori Nurmat Otabekov mamlakatni rangli hududlarga bo'lib chiqish rasmiyatchilikdan o'zga narsa emasligi, har qanday hududda virus yana aniqlanishi ehtimoli borligi, hukumat shu yo'l bilan shunchaki vaziyatni to'liq anglab olishga harakat qilayotganini ma'lum qilgan. Bu kabi toifalarga bo'lish shunchaki menimcha rasmiyatchilikdan nariga emas. Negaki bu hududga yakmasa u yoki bu hududga taalluqli deb topilishi, aynan o'sha joyda boshqatdan kasal chiqib qolishi ehtimoli yo'q degani emas. Shunday ekan, biz shunchaki vaziyatni to'liq anglab olish maqsadida bu amaliyotni qo'llayapmiz.